Biz turnir o'tkazishimiz kerak ekan. Siz maktabdan o'zingizni komandangizni yig'ing, man o'zimni komandamni yig'aman. Arzimagan narsaga mandan xafa bo'lyapsan ukam. Qo'ysangchi endi. Kirsam bo'ladimi? Ustoz, sizga yangiligim bor. Xo'sh. Maktabimizga yangi kelgan o'qituvchi kimligini bildingizmi? Yo'q, hali ko'rmadim. YouTube'dagi Kira bor-u. Kira PUBG'mi? Da. Unga maktabimizda nima bor? Maktabimiz bilan tanishib olgan bo'lsangiz juda ham xursandmiz. Bugundan boshlab ishni boshlashingiz mumkin. Sizga nima bor ekan bu maktabda? Ishingiz nima? O'qituvchilik kasbi qanchalik mas'uliyatligini bilasizmi? Какая разница? O'tirib olinglar, gap bor. Maktabimizda kibersportni rivojlantirish maqsadida biz turnir o'tkazishimiz kerak ekan. Shu sababli men sizlarni tanladim. Kira, siz kibersportni yaxshi tushunasiz. Munis, san uchun ham bu yangilik emas. Yaxshi, turnirni man tashkillashtiraman. Siz maktabdan o'zingizni komandangizni yig'ing, man o'zimni komandamni yig'aman. Давай. Qarang, kim yutqazsa, o'sha odam ishdan bo'shaydi. Новую работу себе иди ищи. Ko'ramizda.